Monsterlar. Oh. Gap kinolardagi mahluqlar haqida emas, balki jamiyat ichida sun'iy ravishda hosil qilinadigan ajdaholar haqida. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, bir jamiyat bor ekan. Rosa zo'r jamiyat emas. Qonunlari doim ham amal qilavermaydigan, milisaxonasiga odam kirib, ba'zida bunaqa chiqadigan yoki umuman bunaqa chiqadigan. Juda adolat va tenglik hukm surmasa ham, ammo davlat idoralari ishlab turgan. Sudlari to'g'ri qarorlarni ham chiqaradigan. Ommaviy axborot vositalari biroz bo'lsa-da ishlab turib, ba'zi muammolarni yoritib turadigan. Odamlar fikr almashib, qaysi yo'nalishni tanlash kerakligi haqida o'ylab turgan jamiyat bor edi. Biroq bir kun kelib yaxshi niyatda ba'zi bir kishilarga alohida maqom berildi. Sizlar davlatni boy qilasizlar, ishchi o'rinlar yaratasizlar, yana ko'p narsalar qilasizlar, deyildi ularga va prokuror, hokim, milisaga bularga yordam berasanlar deyildi. Alohida maqom bularga har qanday eshikni ochish, har qanday to'siqni buzish, xatlab o'tish, sakrab o'tish, aylanib o'tish, uchib o'tish, hazib o'tish, ko'rinmay o'tish imkonini beradigan bo'ldi. Chunki bular ishchi o'rin yaratishidan umid qilindi. Tabiiyki, ular alohida maqomdan foydalanib, jamiyatdan tobora ajralib boraverishdi. Odamlar yurgan paytda ular uchishdi. Soliq to'lashganda bular to'lashmadi. Odamlar qonunlarga amal qilishganda bularga qonunlar ta'sir etmadi. Qonunni himoya qilish kerak bo'lgan idoralar qonunni qo'yib, bularni himoya qilishdi. Qonun bechora himoyasiz qolib ketaverdi. Va bir kun kelib ular monsterlarga aylanishdi. Har bir soha ularning izmiga o'tdi. Sudyalar, prokurorlar, milisalar, hokimlar, deputatlar, vazirlar va hatto ommaviy axborot vositalari. Hammasi bir maqsadda, milliy boyliklarning deyarli barchasini o'zlashtirish maqsadida. Chunki hamma soha qo'lga olinsa, hech kim to'sqinlik qila olmaydi. Hech kim nima qilyapsan deya olmaydi. Deyishga uringanga darrov chora ko'riladi. Buning natijasi nima bo'ladi? Hech bir soha rivojlanmaydi. Sohalari rivojlanmagan mamlakatlarga esa o'zgalar ko'z olaytira boshlashadi. Shunda bular matohlarini yig'ishtirib qochib qoladi. Vaqtni orqaga qaytaramiz. Demak, kimlargadir alohida maqom berish aslo kerakmas. Ishchi o'rinlari faqat va faqat sog'lom iqtisodiy muhitda, hamma barobar bo'lgan sharoitda yaratiladi. Shundagina mamlakat rivojlanadi va quvvat bo'ladi. Zotan mana shu ikki yo'ldan birini tanlashda adashmaslik kerak.